Umon bag'rida bir bahaybat jon, ko'kit so'zar go'yo ulkan bir jahon. Lekin ozuqasi mitti bir baliq, shu bilan tirikdir qalbida yorug' tabiat qonuni. Oddiy va go'zal, kattalik kichikka muhtojdir azal. Nega inson to'ymas dunyo yeb tursa? Nega nafs tinch emas borini ko'rsa? Ketmidi rizq bilan qilsa ham qanoat, odamga kamdek go'yo butun koinot. Qancha yeb to'ymaydi, ochdir ko'zlari, yolg'on va g'uborga to'lgan izlari. Kichik bir baliqdan ketolsa huzur, insoncha shukrga aytmaydi uzr. Qalbi kemtikdir, bo'shliq to'lmaydi, dunyo matosidan hech baxt unmaydi. Nega inson to'ymas dunyo yeb tursa? Nega nafs tinch emas borini ko'rsa? Ketmidi rizq bilan qilsa ham qanoat, odamga kamdek go'yo butun koinot. Qachon tugaydi bu bitmas ishtiyoq? Qachon yonib ko'zlar bo'ladi uyg'oq? Nafs bu tubsiz jarlik, uchi ko'rinmas. Inson o'z ichida baxtni sog'inmas. Ko'kit so'zib ketar sokin va mamnun, inson esa hamon o'ziga asir. Nafsingni tiy inson.